Assalomu alaykum do'stlar. Dekor Plus'larda optim joyini oxtarib yurishimi. Aynan shu video siz uchun. Xudo xolasa biz optim joyiga keldik. Zuhriddin akam joylaridan chiroyli qilib Dekor Plus'larda sifatli, ishonchli va arzon narxlarini video davomida batafsil narxlarini tanishtirib o'tamiz. Albatta, manzilimiz 911 yo'li, Farg'ona, Marg'ilon shahar deyiladi, aka 911. Mo'jjalqat aka Sharq somorini oldida. Har bitta insonni o'zini orzusi bo'ladi, ota-onasini umraga birga olishni xohlaydi. Shu orzuyingiz biz bilan birgalikda amalga oshiring. Telefon raqamlarimizga telefon qiling. Xo'p, aka, hozir naqshlar ham bor ekan, nima bitta? Ha, shu bezaklari. Bezaklarimiz. Xo'p, bular narxi qanaqa endi? Bular narxi eng kichkinalari 15 mingdan tortib 300 minggacha bor. 300 minggacha bor. Razmeriga qarab, listiga qarab, fasoniga qarab ketaveradi. Xo'p, Dekor Plus'larimiz ham bir boshdan tanishtirsak. Dekor Plus, Silver degan zavod kichik. Bular bir muncha qattiqroq firma bo'ladi. Qattiq firma. Mashina 30 ming bugungi kunda narxi. 30 mingdan kvadrati bo'ladimi? Kvadrati 30 ming. Xo'p, keyin bu bitta savol, kir bo'lsa artib tursa bo'laveradi. Bemalol xizmat. Rangi uchib ketmaydi. Yo'q, uchib ketmaydi. Tepasida aboy bo'ladi. Aha, xizmatni yaxshi qiladi. Xo'p, endi bu aka narxlari nimasiga qarab ko'tarilaveradi, farqi? Qattiq yumshoqligiga qarab, ashunaqa sifatli, ozgina endi bir zavodlar bor. Ikkita sifati o'rtacharoq bo'ladi. Ular yumshoqroq bo'ladi. Yumshoqroq bo'ladi. Ular arzonroq bo'ladi. 28 ming, 27 ming, ashunaqalardan. Demak, sifatiga qarab o'zgarib boraveradi. Buni qo'rqmasdan bemalol artvarta ishlatsa bo'laveradi ekan-da. Xo'p, aka, shu yuquraman shunaqa otar yurganlarga optim qilib beriladi. Xudo xolasi ko'proq olsa kelishdir. Sizdan olib foydalanib sotsa ham bo'ladimi aka optimga? Kelishgan holda. Ha, sotuvchilar olib chiqarib beradi. Chiroyli qilib beriladi. Shu tomondagilarni ham ko'rsatsak aka. Ular to'g'ri plastiklar. Ha, bu plastik, ha? Arzonroq ani. Ha. Xo'p, bular qanaqa aka? 22 ming bular. Aha. Ularda ham ikki xil varianti bor. Mana shular ko'rib turganlar 22 ming. Mariyadi pastelar. Pastel. Aha. Yaltiroq. Yaltiroq. Aha. 25 ming mashina. 25 mingdan. Xo'p, aka, agar ko'proq olishmoqchi bo'lsa, dastlabki qana bo'ladi? Dastlabki shopirlar bor, kelishgan holatda naqlangan. Ha, kelishgan holda qilib beriladi. Kelishgan holatda. Olishlariga qarab turib ketaveradi. Agar ko'proq olishsa, boshqa viloyatlarga ham chiqarib beramiz, aka. Xohlasa. Xo'p, bu tomondagichi? Eng tepadagilar rossiyskiy dekorlar. Ha, rossiyskiy dekorlar. MDF bo'ladi. MDF, aha. Xo'p, uylarning ichiga, devorlariga qilinyapti. Devorlarga qilinyapti. Bular eng qalin sifatligidan. Ha, Rossiyadan keladi. Rossiyadan. Xo'p, buni rangi, dizaynni tanlasak topib bera olasiz. Hammasidan bor. Xudo xohlasa bor, chiroyli qilib. Pastidagilarchi? Ikkinchi qatordagilar. Bu ikkinchi qatordagilar. Qirg'izistonda dekori bilan, O'zbekistonda dekori aralashmagan ichida. Aralash, aha. Xo'p, bular narxi qanaqa? O'zimiznikiligi uchun ancha sifatli chiqyapti. Sifatli chiqyapti. Xo'p, bu tomondagilarimiz eng pastidagilar Dekor Plus. Ha, bu pastidagilar. Bular o'sha arzon zavoddan 28 ming, 29 ming shunaqa. 28 ming. Demak, sifatiga qarab narxlar o'zgarib boraveradi. Qancha ko'p olgan sari narxi tushib boraveradi, to'g'rimi aka? Xo'p, aka, aboylarimizdan ham bitta tanishtirib o'tsak. Xo'p, aboylarda ham assortiment ko'p ekan aka. Ana. Bularni narxi qanaqa aka sifati bilan? Bularni narxi Xitoydiki bular, aboylar. Aha. 300 mingdan. Keyin mana ko'rinib turganlar, mana bu fasonlar hammasi O'zbekistonniki. O'zbekiston degan zavodniki. Xo'p, bular 120 ming. 120 ming. Xo'p, buni kilogi ham o'zingda bormi aka? Ha, kilogi ham bor ana. Ha, kilogi ham bo'ladi. Komplekt berilaveradi. Xolasa kilaysiz, desa kilaysiz, kilaylisa kilaylik. Xudo xolasa uzoq xizmat qiladi aka bular. Agar shilim yetishmasa turaveradi. Qancha sifatli narsa. Sifatli narsa. Bular nechi pulda endi misol narxi? 120 ming. Dan boshlab nechi pulgacha? 300 minggacha eng baland. 300 minggacha ketaveradi. Xo'p. Bu tomonda kilaylarni ham ko'rsatib qo'ysak aka. Ha, bag'da. Ha, bu kilaylari. Buni narxlari qanaqa? Qo'qoni pastelar 90 ming. 90 ming. Mavla 110 ming. 110 ming. Pastelar 110 ming. Farqi kilayda sifati zo'rligida, to'g'rimi aka? Pastelga Germaniya, Italiya. Xo'p, aka, ichkarida sklatimizga ham kirib ko'rsatib qo'ysak.
Mana dostlar, bemalol ishonch komil qurilasizlar. Optim joyi mana siklatamiz. Obatda nimalar bor yana aka? Xo'p, siklavata bor, halqa bor. Hozir bular necha pul? Siklavatalar bular 5 falgalar 130 ming. 130 ming. Bu qancha nima bo'ladi? Metrlimi yo 15 kvadrat bo'ladi? Ha, kvadrat bo'ladi. Chiroyliqlik qilib beriladi mana. Ularning har xili bor. 15 kvadrat, 18 kvadrat, har xili bo'ladi. Bular falga. Bu rulongami yo metrga mi? Metrga ham berilaveradi. Ha, rulonga ham berilaveradi. Asosan rulonga sotiladi. Asosiy rulonga. Qanday qana bo'ladi? Xo'p, metrga bo'lsa 3000, rulonga bo'lsa 2800 so'm. Ha, ancha kelishtirib berar ekan sizlar. Xo'p. Mana do'stlar. Ichkariga kirib boryapmiz. Mana bemalol kesalaring, tanlasalaring chiroyli qilib yangi upakovkani chiqarib berilaveradi mana. Ha. Tepadagilar nimadir? Panaplex. Aha. Ular narx qanaqa? 2, 3, 4, 5 lari bor. Ular ham anaqasiga qarab turib, 2liklari hozirgi kunda 15 ming. 15 ming. 5 liklari 35 ming. Ana orasida yuraveradi. Ha, razmeriga qarab ketaveradi. Xo'p. Xo'p, bu tomonda qaysi qatorimiz aka bular? Planka qatori. Ha, planka qatori. O'sha bezaklari, pataloyda bezaklari. Ha, patologiya ishlaydigan bezaklar. Do'stlar, bezaklar har xil bor ekan. Nech puldan boshlab, nech pulgacha ekan bular? Xo'p, 8 mingdan boshlab 37 minggacha bor. 37 minggacha bor. Shu videoyimizni ustakalarimiz ko'rgan bo'lsa, bemalol tavsiya qilaverasizlar. Ha, qaysi xonadonda ishlasalaring ham, ko'proq ustalarga aytishadi, optim joy qatta borsa, bemalol shu yerga olib kelishsa, xudo xolasa, chetdan ish bitib chiqar ekan, xudo xolasa. Mashinalarimiz var, chiroyli qilib borlar, yuklab, netib beradi. Do'stlar, endi sizlarga hozir xo'zmayimizdan bitta chiqib videoda ham ko'rsatib beramiz. Tomonda arkafonlarimiz ham xili bor ekan mana. Assortiment juda ko'p, mana bu tomonda optim joy mana. Do'stlar, mana xo'zmayimizda ham assortiment ko'p. Bemalol kelib, xohlagan barcha turdagi narsangizni olib ishingizni bitirib ketsangiz bo'ladi. Ichkariga kirganda simlarimiz, svetlarimiz, barcha turdagi mana hamma yo'g'imiz bor mana. Kraskalargacha bor ekan. Bemalol kelsalaring, chetda o'zidan ish bitib ketadi. Elektr sohasini, montajga, simlarimiz, hamma kraskalarimiz, kleylarimiz barcha turdagi bor.